Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. İman TV kanalına hoş geldiniz. Eğer de siz kanalımızda mehmon bo'lsangiz, albatta obuna bo'ling. Va ushbu video tarqalishi va boshqalar ham manfaatdor bo'lishlari uchun videoga like bosib, do'stlaringizga ham ulashib qo'yishni unutmang. Duoyim qabul bo'lsin desangiz. Jaziri o'z asarlarida duolar qabul bo'lishining quyidagi shartlarini zikr qilganlar. Yeydigan, ichadigan, kiyadigan narsalari va yashaydigan yerlari haromdan bo'lmasligi lozim. Duo paytida ixlosi bo'lishi zarur. Musulmonlarga qarshi bo'lmasligi kerak. Kiyimlari g'oyat toza bo'lishi darkor. Tahoratli bo'lishi lozim. Qiblaga yuzlangan holda duo qilish zarur. Tiz cho'kib o'tirgan holda duo qilsin. Avval nafl namozi o'qimog'i darkor. Xayr ihsonlar qilish kerak. Kambag'allar va ilm toliblarini xursand qilsin. Duoni Alloh taologa hamd va sanolar bilan boshlamog'i lozim. Payg'ambarimizga, barcha nabiylarga, ashobi kiromlarga salovat durudlar aytmog'i zarur. Eng afzal salovat namozdagi Allohumma solli, Allohumma barikni qancha ko'p o'qsa, duosi shuncha tez qabul bo'ladi. Qo'llarini ko'ksi barobar ko'tarib, hovuchlarini ochib, kaftlarini birlashtirib duo qilmog'i darkor. Duo odobiga rioya qilmog'i kerak. Alloh taologa xushu va huzu bilan yolvormog'i zarur. Alloh taoloning go'zal ismlari, ya'ni Asmaul Husnani o'qib, tilagini tilamog'i zarur. Xafif, ya'ni muloyim ovoz bilan Alloh taologa yolvormog'i zarur. Gunohlarini e'tirof etib, Allohdan afv va mag'firat so'rashi darkor. Payg'ambarlardan vorid bo'lgan sahih duolarni o'qimog'i lozim. Duolarini takror-takror aytmog'i zarur. Tilagini qalb huzuri bilan so'rasin. Duosini hamd va sano va salovat va durudlar bilan yakunlamog'i kerak. Qo'llarini duodan so'ng yuziga surtsin va duosi qabul bo'lishini umid qilmog'i darkor. Shuni unutmaslik kerakki, Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam duoda dunyo va oxirat saodatini tilamoqni tavsiya etganlar. Ushbu video sizga yoqqan bo'lsa, videoga like bosib, do'stlaringizga ulashib qo'yishni unutmang. Kanalimizga obuna bo'ling. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.